oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlariga takroriy sertifikatsiyani talab etiladigan bugungi kungacha, mana shu farmongacha bo'lgan me'yorni talabni bekor qilinishi 900 dan ziyod mahsulot turlariga, oziq-ovqat mahsulot turlaridagi shu 900 dan ziyod mana shu sertifikatlarni takroriy sertifikatlar talab etilishini barham berildi desa bo'ladi. Ya'ni bu narsa endi bundan buyog'iga faqat sanitariya epidemiologiya asoschilik markazini mahsulotni xavfsizligi tasdiqlangandan keyin iste'molga mana shu chiqishi ko'zda tutildi. Bu mana shu bitta tashkilot tomonidan tegishli ruxsatnoma berishini yoki mana shu bozorga chiqishini ruxsatini beradi. Qolgan takroriy idoralar aro yoki laboratoriyalar sinov sertifikatlashi o'rtasidagi bo'lgan takroriy sinovlarni mana bartaraf etyapti. Bu ham tadbirkorga qulaylik hisoblanadi. Biz buni hisoblab ko'rdik. Juda masalan o'tgan yili 157 mingta shunaqa sertifikatlar berilgan bo'lsa, bu yil uni soni 60 mingga shunday natijasi kamaydi. Undan tashqari mana shu mana Badriddin Nuruchan aytib o'tdilar, deklaratsiya mexanizmini qo'llash. Farmonga qadar bitta mana shu sertifikatlashtirish tushunchasi bilan bitta mana shu mahsulotni muvofiqligini tasdiqlash faqat sertifikatlashtirish mexanizmi qo'llanib kelgan. Lekin farmon bilan mana deklaratsiyalash tizimi, ya'ni korxonalarni o'zlarini ishlab chiqaradigan mahsulotlarini sifati va xavfsizligini o'zlari tomonidan tasdiqlanishi, mahsulotlarini sifati va xavfsizligini o'zlari kafolatlashi natijasida mana tadbirkorlarga juda katta ishonch va qulaylik. Demak, uchinchi tomon, ya'ni sertifikatlash idoralaridan mana shu takroriy aytaylik sinovlarni o'tkazmasdan, takroriy hujjatlar rasmiylashtirmasdan korxonalar o'zlariga qulaylik bo'lgan holda deklaratsiya yo'nalish instrumenti ham qo'llanila boshladi. Buni natijasida ham sertifikatlashadigan mahsulotlar soni mana 540 taga kamaydi. Bu yana biznesni xarajatlarini kamayishiga olib keladi. Ya'ni mana shu o'zlari sinovni o'tkazgandan keyin o'zlari bozorga chiqqanda Tezkor muhim va qiziq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Kunuzning Telegram kanaliga a'zo bo'ling.